O'rtoqlar jamoasi yig'ilishar ekanda. Endi talashishar ekan, men mehmon qilaman, yo'q men mehmon qilaman. Mani mana uncha qasrim bor, mani mana uncha bog'im bor. Mani bog'imdan daryo o'tgan, manikidan ikkita daryo o'tgan, manikidan uchta, manikidan to'rtta. Men mehmon qilaman deb talashib turishsa, Alloh taolo aytar ekan, sizlar bir-birlaringni mehmon qilib bo'lgansizlar. Endi mehmon qilish meni navbatim. Sizlar uchun alohida jannatda bog' bino qilingan, o'rtasida nurdan bo'lgan dasturxon, alvon alvon noz ne'matlar borki, boshqa jannatda yo'q. O'sha joyga boringlar, mehmon bo'linglar. Sizlar uchun bugun borishib, mehmon bo'lishib, dardlashib, yig'lashib, endi qaytamiz deb tursa, Alloh aytarkan, nimaga shoshilyapsizlar? Robbimiz yedik, ichdik, o'ynadik, diydorlashdik, kuldik, yig'ladik. Endi qaytyapmiz, yo'q, yana va'dam bor. Yana nima va'ding? Bizga yetadi, mana do'zaxliklarni chiqardik, jannatlar bilan ko'rishdik, bizga yetadi, yo'q. Ha, nima va'ding? Jamolimni sizlarga qayta ko'rsataman derkan Alloh. Har juma Alloh jamolini ko'rsatsa, o'rtoqlarga alohida ko'rsatar ekan. Alloh aytar ekanki, har oyda shu kunisida shetga kelinglar, sizlar uchun muntazir mehmon bo'lib ketinglar, mehmondorchilikning nihoyasida o'zimni jamolimni ko'rsataman.